Ko'rib qoldim bir qizni, yubkachasi tor ekan. Baland сапог kiyib olgan, iPhone'chasi ham bor ekan. Turtilib ketib u qizga kechirim ham so'radim, kulib qo'ydi o'sha qiz, uni darrov o'radim. Endi men ham kelishgan yigitman. Yoqib qopman ko'ngliga, do'stlar yarim kechasi bordim uni дом iga. Chinorim tagida bitta гудок tashladim, kirib olib uyga sekin gapni boshladim. Bo'ydoqchilik ekan do'stlar, shunday bo'lib qoldi, ayni qizg'in pallada uydagilar kelib qoldi. Naqlarim bilmay asta boshib qashladim, jon shirinda do'stlarim naq balkondan tashladi, 4-etajida. Do'stlar bunday yurishni onasini devordim. Qolib ketdi kiyimlar, mayka shortida kevordim. Qishda edi. Endi chiroyli qizlarga sira qiyo boqmayman, baland qavatli дом larga endi qaytib bormayman. Bir boshimga tushdi sayoq yurish tayog'i, baland qavatli дом lar tagida singan necha yigit oyog'i. Do'stlar, yaxshi yashay desangiz, maslahatim olib oling. Har xil holat bo'lar ekan, maykangizni kiyib oling.